Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Bugun sizlar bilan ultra tovushda aniqlanib turadigan va onalarni, o'sha oilalarni biroz xavotirga soladigan bir holat haqida gaplashib o'tamiz, ya'ni homilaning peliktaziyasi, ya'ni buyraklarni kengayishi to'g'risida. Kanalga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lish tugmachasi bor, o'shani bosib qo'ying, yonida qo'ng'iroqchani bosib qo'ysangiz yangi joylangan videolardan birinchilardan bo'lib ogoh bo'lib turasiz. Mavzu ma'qul bo'lsa, o'zingiz uchun foydali bir narsa topgan bo'lsangiz, albatta layklarda yamaysiz. Shuningdek, videoni opisaniyasida qoldirib qo'yyapman Telegram kanalimizni manzillarini, bemalol kirib bog'lanib ko'rishingiz mumkin va o'sha yerda yana bitta Telegram kanalni manzili bor. Kim xohlasa, agar o'sha yerda onlayn konsultatsiya qilish imkoniyatimiz bor bo'lgan kasalliklarni ro'yxati bor, ular bo'yicha ham onlayn konsultatsiya tashkil qilish mumkin. Demak, boshladik. Ma'lumki, homiladorlik paytida skrining tekshiruvida, ayniqsa ikkilamchi skrining davrida o'sha homila buyragini kengayishi, ya'ni homilani peliktaziyasi aniqlanishi mumkin. Bu ko'p holatlarda chiqadi. Endi statistika bo'yicha 2% homiladorlarda deyilgan, lekin amalda undan ancha ko'proq aniqlanadi. Bu nimalar bilan bog'liq? Birinchi o'rinda sidik yo'llarini o'zini tuzilishi to'g'risida aytadigan bo'lsak, ana tepada, endi bel sohasida ikkita tarafda buyraklar tursa, buyraklardan sidik naylari chiqib, sidik naylari sidik qopiga borib ulanadi. Sidik qopidan keyin birlashtirib, u joyda sidik to'planib, o'sha rezervuar holatda bo'ladi, to'planib turadi va undan keyin sidik tashqi sidik kanallari orqali tashqariga chiqib ketadi. Mana shunday bo'ladi, ya'ni buyraklar sidik ishlab chiqaradi, sidik naylari orqali tikan umurtqaning yonidan tushgan naylar orqali sidik qopiga to'planadi va u yerda to'planib turib keyin tashqariga chiqib ketadi. Ana shu joylarda qandaydir to'siq bo'ladigan bo'lsa, bu buyraklarda sidik deblanishiga olib kelishi mumkin. Bu oddiy narsa. Tepada buyraklardan chiqqandan keyin uyog'ida qattiq to'siq bo'ladigan bo'lsa, demak tepasida sidik deblanishiga olib keladi. Bu nima bo'lishi mumkin? Bu klapanlar bo'lishi mumkin. Misol uchun bu tug'ma holatda bo'ladi, ya'ni tug'ma kasallik deb hisoblanishi mumkin. O'sha buyraklarni sidik nayini bir-biriga birikkan joyda klapan hosil bo'lib qolishi mumkin. Bu sidik pastga oqib ketishiga to'sqinlik qiladi. Natijada buyraklarda dimlanish yuzaga keladi. Yoki sidik qopiga bog'langan joyda, sidik naylarni birikkan joyda ana o'sha yerda klapanlar hosil bo'lib qolishi mumkin. Bu ham damlanishga olib keladi, lekin yuqoridagidan farqli ravishda bunda sidik naylari ham kengayishi kuzatiladi. Ya'ni bu damlanish har xil bo'ladi. Buyrak sinusi shu jomchasining kengayishi bo'lishi mumkin, ya'ni o'rta qismining kengayishi mumkin, yoki bu uzoqroq davom etsa yoki ko'proq damlanish bo'ladigan bo'lsa, keyinchalik jomcha kengayib, kosachalar ham kengayib ketib qolishi mumkin, yoki damlanish shu blok sohasi pastroqda bo'ladigan bo'lsa, sidik naylari ham kengayishi mumkin. Mana shu narsalarga qarab o'sha bolalarda ham kattalarda ham blokni taxminan qayerda turganini taxmin qilishimiz mumkin ultra tovush tekshiruvida. Chunki sidik nayi shunday joylashganki, ayrim qismlari chetlarda ortida bo'lganligi sababli ultra tovush tekshiruvida buni ko'rish imkoniyatimiz bo'lmaydi. Natijada pastda hamma narsa yaxshi bo'lsa, tepada sidik naydan boshlab bundan bo'ladigan bo'lsa, demak o'rta qismda qayerdadir yoki striktura, ya'ni o'sha sidikning toraygan qismlari yoki tosh bor deb taxmin qilishimiz mumkin. Endi bolalarda, yangi tug'ilgan chaqaloqlarda tosh bo'lish ehtimoli juda o'ta past. Bularda nima sabab bo'ladi? Ko'pincha homilada buyraklarning kengayishi fiziologik sabablar bilan bog'liq bo'ladi. Ya'ni homilaning sidik yo'llari hali to'liq rivojlanmagan, uni mushak lari ham o'ziga yarasha bo'ladi, ya'ni kuchsiz bo'lganligi oqibatida sidik qopida ozgina dimlanish bo'lsa, ya'ni sidik yig'ilsa refluks bo'lib, mana shu qopdagi bosimni hisobiga tepadagi sidik tusholmaydi, natijada dimlanib turgan bo'lishi mumkin. Odatda bunday holatda bola tug'ilgandan keyin o'sha sidik ajratish tizimlari ozgina quvvatga kelib, ozgina rivojlanib olgandan keyin
Bu narsalar o'zidan yo'q bo'lib ketadi. Va ko'pincha mana shu sabab bo'ladi. Bundan tashqari eslatib o'tishim kerak, bu holat, ya'ni buyrakda perlektaziyasi, ya'ni dimlanish yoki kengayishi, bu Down kasalligining kichik belgisi ham hisoblanadi. Ya'ni bunday holat bo'ladigan bo'lsa bolada buni Down kasalligi birta tekshirib qo'yish kerak. Ultratovush tekshiruvida o'zini markerlari bor yoki qon tahlillari o'tkazib qo'yish kerak. Shuningdek, haligi bosh miyani kistalari, tomir jigarini kistasi, likvor yo'llarining kengayishi, mana bularda ham ko'pchiligi shunaqa Down kasalligi, boshqa irsiy kasallikda bir belgilari bo'lishi mumkin. Shuning uchun bunaqa narsa aniqlansa, ozgina e'tibor bilan ko'rib qo'yiladi bular. Va aytib o'tganimdek, bu kichik belgi, ya'ni buyrakda dimlanish bor degani bu hamma bolada Down degani emas. Shunchaki bu bolalarda Downni uchrash ehtimoli yuqoriroq. Endi strukturalar bo'lishi mumkin. Ya'ni bundan tashqari, hozir aytdim, klapan bo'lishi mumkin, fiziologik sabablarni yaxshi rivojlanmaganligi, strukturalar, ya'ni o'sha siydik naylarida qandaydir to'siqlar bo'lishi mumkin. Bu tosh emas, o'sha siydik nayning o'zini bitishmalari bo'ladi, ya'ni torayib qolgan bo'lishi mumkin yoki butunlay berk bo'lishi mumkin. Bular ham buyraklarda o'sha siydikda dimlanishiga olib keladi. Endi bunday bolalarda nima qilishimiz mumkin? Odatda bu bolalar kuzatuvga olinadi. Ya'ni bunda bitta narsaga e'tibor qilib qo'yishimiz kerak, homilaning qog'onoq suvlari miqdoriga. Ma'lumki, qog'onoq suvining asosiy qismi bu homilaning siydigidan iborat. Agar butunlay struktura bo'lib turib, yo buyrak ishlamasdan yoki siydik naylari butunlay bekilib ketib turib, shunaqa holat bo'ladigan bo'lsa bo'ladi, bunda bolada absolyut kamchilik yuzaga keladi. Ya'ni bolada qog'onoq suvlar deyarli qolmaydi. Chunki qog'onoq suvining 80-90% atrofidagisi bolani siydigidan iborat. Bola siymayapti, demak, katta suv bo'lmaydi. Va buyrak ishlab turib, to'liq struktura bo'lib bekilib qolgan bo'lsa, albatta bu bolada gidronefroz, cho'pelektaziyani juda rivojlangan ko'rinishida ko'rinadi ultratovushda. Ya'ni ozgina 3, 4, 5, 6 mm kengaygan emas, balki juda ham kattalashib ketgan holatda ko'rinadi. Agar buyrak o'zi umuman ishlamaydigan bo'lsa, unda kengayish aniqlanmaydi, lekin absolyut kamchilik bo'ladigan bo'lsa, bunda bolada buyrak ishlamayapti deb taxmin qilishimiz mumkin. Va odatda absolyut kamchilik, agar homilada qog'onoq suv ketib qolishi oqibatida yuzaga kelmagan bo'lsa, bu homiladorlikni to'xtatishga asos bo'lib xizmat qiladi. Ya'ni qaysi muddatda ko'rdik, bildik, qomlar suv yo'q, bu homiladorlikni to'xtatish kerak. Bunda siydik yo'llari bilan bog'liq, yurak bilan bog'liq qandaydir nuqson bor. Endi bola tug'ildi, perlektaziya bilan nima qilamiz? Odatda kuzatuvga olinadi. Bolani 1 yoshargacha bo'lgan paytida, ya'ni umrining birinchi yilida shunchaki kuzatuvga olinadi. Har 3 oyda ultratovush tekshiruvi belgilanadi va bolada peshobda umumiy tahlil o'tkazilib turiladi. Agar holat o'smaydigan bo'lsa yoki orqaga qarab ketadigan bo'lsa, ya'ni kichrayib yoki yo'qoladigan bo'lsa, albatta bola nazoratdan chiqarib yuboriladi va bunga keyinchalik e'tibor qilmasa ham bo'ladi. Lekin holat o'sadigan bo'lsa, ya'ni tug'ilgandan keyin ham gidronefroz holati kattalashadigan bo'lsa yoki siydikda bakteriyalar yig'ilishiga xos bo'lgan belgilar aniqlanadigan bo'lsa, bunda bolani davolashga harakat qilish kerak. Ya'ni yallig'lanish bo'ladigan bo'lsa, albatta yallig'lanishga qarshi muolajalar qilinadi. Perlektaziyasi o'sadigan bo'lsa, kuchayadigan bo'lsa, unga qarab muolaja qilinadi. Odatda bola to'liq urologik tekshiruvlardan o'tkaziladi. Ya'ni ultratovush tekshiruvi, undan keyin urografiya qilish mumkin, kompyuter tomografiya yoki multispektralni kompyuter tomografiya, o'sha kontrast modda bilan birgalikda qilish mumkin. Bularni qilib, nima sabab bo'lyapti bekilishga? Ya'ni siydik yo'llarida bironta to'siq bormi yo'qmi, bu aniqlanadi va davolash bunga qarab amalga oshiriladi. Ya'ni butunlay bek bo'ladigan bo'lsa, qaysidir siydikni yoki butunlay bek yoki siydikni yetarli darajada o'tkazmaydigan bo'lsa, unda xirurgik davo ham talab qilib qolishi mumkin. Odatda xirurgik davo endi bu konkret holatdan kelib chiqib urologlar tarafidan amalga oshiriladi, lekin endoskopiya orqali, ya'ni siydik naylari orqali kirib ham qilish mumkin yoki bel sohasidan ochib turib bolani bunday ham qilish mumkin. Albatta
bolanın holati, kasallik holati qaysi sabab bilan bo'lyapti bu, mana bularga bog'liq bo'ladi. Shuning uchun bolada, homilada, buyrakda ozgina kengayish chiqadigan bo'lsa, bu boshqa narsalar me'yorida bo'ladigan bo'lsa, ya'ni qog'onlar suvi boshqa narsalar me'yorida bo'ladigan bo'lsa va Downga xos belgilar bo'lmasa, ortiqcha xavotirlanishga asos bo'lmaydi. Lekin tug'ilgandan keyin bolani kuzatuvga olib, vaqti-vaqti bilan tekshiruvlarni o'tkazib turish kerak bo'ladi. Va bolani albatta tug'ilgandan keyin urolik ko'rigidan ham bir marta o'tkazib qo'yish kerak. Mavzu bo'yicha savollar bo'ladigan bo'lsa, odatdagidek hammasini sharhlarda qoldirishlaringiz mumkin. Vaqt soati bilan imkon qadar hamma savollarga javob berib o'tishga harakat qilaman. Omon bo'ling.